O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev qishga tayyorgarlik bo'yicha mutasaddilar ishini ko'rish maqsadida bugun Toshkent shahridagi infratuzilma inshootlarida bo'ldi. Barcha islohotlar inson qadri uchun, oilalar farovonligi uchun. Prezident Shavkat Mirziyoyev hududlarga ko'p tashrif buyuradi. Mahallalardagi asl holatni o'zi borib ko'zdan kechiradi. Xalq prezidenti doimo xalq orasida. Odamlar ertaga emas, bugun yaxshi yashashi kerak. Oilalar tinch bo'lishi, keng, yorug', issiq, shinam xonadonlar va ulardagi baxtli odamlar. Prezident istagi bular. O'tgan yilgi qahraton sovuqlar energetika tizimi uchun katta saboq bo'ldi. Ko'p xulosalar olindi. Joriy yilning yanvar oyida bo'lib o'tgan videoselektorda prezidentimiz tizimni tubdan yaxshilash borasida mas'ullarga qat'iy topshiriqlar bergan edi va yil davomida energetika sohasida ko'p ishlar qilindi. Imkoniyatlardan maksimal darajada foydalanildi. Infratuzilma modernizatsiya qilindi. Uy-joylar, muassasa va tashkilotlarda gaz, issiqlik ta'minoti bilan bog'liq muammolar o'rganilib hal etildi. Bu tadbirlar har bir mahallani qamrab oldi. Oktyabr avvalida ham prezident Shavkat Mirziyoyev poytaxtning kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik holatini o'rgandi. Xususan Shayxontohur tumanidagi yangi podstansiya, 3-sonli issiqlik markazi, Chilonzor tumanida ishga tushirilgan kogeneratsiya inshootida bo'ldi. Aholi va ijtimoiy obyektlarni energiya va issiqlik ta'minoti bilan barqaror ta'minlash, bu borada jamoatchilik nazoratini o'rnatish bo'yicha topshiriqlar berdi. Noyabr oxirida esa davlat rahbari O'zbek neft-gaz aksiyadorlik jamiyatiga tashrif buyurib, energetika tizimining qishga tayyorgarlik holati gazga bo'lgan ehtiyojni kafolatli ta'minlash bo'yicha mas'ullarning hisobotini tingladi. Mana qish ham keldi. O'zbekistonda harorat 0 dan pastga tushdi. Bugungi sovuq kunlarda odamlarning uyi, ish joyi issiqmi? Ularning energiyaga bo'lgan talabi qay darajada qondirilmoqda? Prezidentimiz mavsumga tayyorgarlik bo'yicha avval berilgan topshiriqlar ijrosi bilan tanishish maqsadida Toshkent shahridagi infratuzilma inshootlari faoliyatini ko'zdan kechirdi. Dastlab Toshkent issiqlik markazi korxonasining Chilonzor tumanidagi issiqlik markaziga bordi prezidentimiz. Bu majmua qozonxonasi jami 700 gigakaloriya quvvatga ega, 1000dan ortiq ko'p qavatli uy va 400ga yaqin ijtimoiy muassasalarga issiqlik yetkazib beradi. Yaxshi eslaysiz, o'tgan qishda havo keskin sovib ketishi oqibatida tabiiy gaz bosimi pasayib, iste'molchilarga issiqlik yetkazib berish qiyin bo'lgan edi. Davlatimiz rahbari bundan ro'parosa 1 yil oldin bu yerga kelib, tarmoqni ta'mirlash va barqarorligini oshirish bo'yicha ko'rsatmalar bergan edi. Shundan kelib chiqib, joriy yilda markazdagi qozon qurilmalari modernizatsiya qilindi. Mazut xo'jaligi va sig'imlari qurilib, qozonxonalarning ikkitasi aralashli shaklda gaz va mazutni ishlashga moslashtirildi. Prezidentimizga mutasaddilar bu jarayonlar, ularning sifati va samaradorligi haqida ma'lumot berishdi. Qayd etish o'rinli, bu korxonadagi ta'mirlash jarayoni muvaffaqiyatli yakunlandi. Natijada qozonxona va tarmoq sovuq haroratda ham barqaror ishlaydi. Bunday paytlarda zaxiralangan mazutdan ishlatiladi. Quvurlar izolyatsiyasi mustahkamlangani uchun issiqlik yo'qotilishi ham kamaygan. Davlatimiz rahbari mutasaddilarga bu pallalarda har bir o'tayotgan vaqt unda amalga oshirilayotgan vazifalar juda ham mas'uliyatli, unga har jihatdan vijdonan yondashish shu kunlarda yurtdoshlarimiz bu tizim ishidan ko'ngli to'lishi, rozi bo'lishi kerakligini bir necha bor qayd etdim. Bu ishlarning sifatli bajarilishi, energiya va issiqlik ta'minoti barqaror bo'lishi, qolaversa energiya tejamkorlik madaniyatini oshirish bo'yicha ham alohida ko'rsatmalar berdi prezidentimiz. Shundan so'ng davlatimiz rahbarining korteji kutilmaganda issiqlik markazining birinchi iste'molchilari bo'lgan Shirin mahallasiga burildi. Prezidentimiz aholining kayfiyatini, ishlayotgan tizim, yo'lga qo'yilgan tajriba, hudud muammolarini yaqinroq bilish uchun odamlar bilan, mahalla beshligi bilan kech bo'lsa-da samimiy suhbatlashdi. Mamlakatimizda uy-joy va kommunal xizmat ko'rsatish tizimining rivojlanib borayotgani aholining ko'plab muammolarining oldini olishga, ularga qulay yashash sharoitlarini ta'minlashga xizmat qilmoqda. Bugun respublikaning qay hududiga bormaylik, boshqaruv servis kompaniyalari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar ko'rib, islohotlar amalda qanchalik samara berayotganiga guvoh bo'lamiz. Ushbu mahallada 8100 dan ziyod ko'p millatli aholi istiqomat qiladi. 39 ta 4 va 5 qavatli uylar bor. Davlatimiz rahbari ko'p qavatli uylarga xizmat ko'rsatish tizimi qay darajada o'zgarganiga qiziqdi. Mutasaddilarga bergan savoli ham shunday bo'ldi. Zamonaviy boshqaruv kompaniyalari tasarrufiga biriktirilgan bu mahallada nima o'zgardi? Sohadagi yangilanishlar aholi turmush madaniyatini yaxshilashga ta'sir o'tkazyaptimi? Yuqori darajadagi qulayliklar, qo'shimcha servis xizmatlari, uy-joy fondini boshqarish sohasidagi yangiliklardan biri bo'ldi. U avvalo aholining og'irini yengil qilayotganini ta'kidlash lozim. Shuningdek, bunday xizmatlarni tashkil qilish orqali boshqaruv tashkilotlari ham moddiy imkoniyatlarini yaxshilashga erishmoqda. Samimiy suhbatda mahalla faollari boshqaruv kompaniyasi xizmatlarining barchasi aholi talab va ehtiyojlaridan kelib chiqib tashkil etilganini, kommunal tizimdagi muammolar bugun odamlarni tashvishga solmayotganini ta'kidlashdi. Prezidentimiz qishga tayyorgarlik bo'yicha ko'rilgan choralarni odamlar sezishi kerakligini ta'kidladi. Issiqlik markazi va tarmoqlardagi mavjud muammolarni tezkor bartaraf qilish, bino va xonadonlarda issiqlikdan asrash vazifalari
ishlari ko'rsatib o'tildi. Albatta bu tashabbuslar kiritilgan yangilanishlar tizimidagi yillar davomida yig'ilib qolgan muammolarning oldini olishga va ko'p qavatli uylarda yashovchi aholining eng birlamchi va zarur ehtiyojlarini qondirishga xizmat qilyapti. Tashqarida 14-15 daraja sovuq, turar joylar, ijtimoiy muassasalar va korxonalarni issiqlik energiyasi bilan uzluksiz ta'minlash, qozonxona va tarmoqlarni ta'mirlashga qaratilgan ishlar ishchiligi esa yurtdoshlarimizni xotirjam qilish bilan birga ularning qalbiga iliqlik taftulashyapti. Prezident Shavkat Mirziyoyev bugun shuningdek Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida jamoat xavfsizligi va kriminogen vaziyat barqarorligini ta'minlashga jalb etiladigan kuch va vositalarni boshqarish bo'yicha yagona tezkor boshqaruv markazi faoliyati bilan tanishdi. Ushbu markaz ichki ishlar organlarining jamoat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurashish sohasidagi faoliyatini yanada takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori asosida tashkil etildi. O'tgan davr mobaynida Toshkent shahridagi barcha bino va inshootlar xatlovdan o'tkazilib markazning asosiy platformasi geoinformatsion elektron xarita avtomatlashtirilgan dasturi ishlab chiqildi. Infratuzilma obyektlari va shaxslar to'g'risidagi ma'lumotlarni tezkor rejimda olish, qayta ishlash va uzatish maqsadida dasturga 7 ta vazirlik va idoralarning 55 ta elektron bazalari integratsiya qilindi. Yemanzil, shakl 1, yemehmon, kadastr, transport oqimi, shuningdek qidiruvdagi va 37 turdagi profilaktik hisobdagi shaxslar bo'yicha bazalar Toshkent shahridagi 10 mingdan ortiq turar va noturar obyektlarga o'rnatilgan 7300 ta video kuzatuv kameralarini markazga integratsiya qilinishi ta'minlandi. Ko'cha va jamoat joylarida xizmat olib borayotgan xodimlarni bir joydan turib onlayn kuzatish va vaziyat yuzasidan ularni boshqarish imkoniyati yaratildi. Qilingan ishlar natijasida kuch va vositalarni tezkor boshqarish orqali hodisa joyiga 3-5 daqiqada yetib borilishi ta'minlandi. Prezidentga taqdim etilgan yana bir ma'lumot, o'tgan davr mobaynida markaz tomonidan qidiruvda bo'lgan 119 ta transport vositalari, shu jumladan olib qochilgan 30 ta avtomashinalar aniqlanib, ushlanishi ta'minlandi. Jinoyat sodir etib tergov va sud organlaridan yashirinib yurgan 1735 nafar qidiruvdagi shaxslar ushlandi. Shuningdek 8 ta yo'nalishdagi avtobuslarga sinov tariqasida shaxsni yuzdan tanib oluvchi videokamera va tashvish tugmalari o'rnatilib, markazga integratsiya qilindi. Prezident Shavkat Mirziyoyev ushbu markaz faoliyatini takomillashtirish, bunda integratsiya jarayonini kengaytirish, bu yerdagi xodimlar malakasini oshirish bo'yicha mas'ullarga alohida ko'rsatmalar berdi.